Hammaga salom, ismim Zarnigor. IELTS o'quv markazida 3 oy davomida tayyorlanib, bugun 1-marta IELTS sertifikatimni qo'lga kiritdim. Hozir sertifikatni ochib ko'rinuvchi izohlarda taxminlaringizni yozib qoldiring. Birinchi urinishdayoq IELTS'dan 8.5 natijani qo'lga kiritdim. Bunda menga yordam bergan Alson jamoasi va ustozlarim Mr. Asilbek va Mr. Javohirga katta rahmat. Agar siz ham shu natijani qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, IELTS aynan siz uchun.